laylatul qodriy xorun min alfi shahar qadr kechasi u shunday kechaki uning bir kechasi ming kechadan afzalroqdir laylatul qadr ramazon oyining oxirgi o'n kunligiga yashiringan bir kun bir kecha bo'lib u kechaning aynan qaysi kunga to'g'ri kelishini hech kim bilmaydi ammo ba'zi manbalarda uning yigirma dan yigirma yettinchiga o'tar kechasi deb e'tirof qilinsa juda ko'p manbalarda ramazon oyining oxirgi o'n kunligining tog' kechalaridan qidiring deyilgan ammo rasululloh sollallohu alayhi vasallam ramazon oyining oxirgi o'n kunligida bellarini mahkam bog'lab ibodatlarini ko'paytirar va uning har bir kechasidan unumli foydalanib g'animat bilar edilar shu jumladan siz azizlarim ham bu oxirgi o'n kunlikni kechalari kechalariyu kunduzlarini g'animat bilib ibodatlaringizni tavbalaringizni va duolaringizni ko'paytirishingizni tavsiya qilardim zero qadr kechasi yilda bir marta keladigan va butun umringizga tatigulik ne'matlarni berib ketishi mumkin bo'lgan juda ham muhim va barokatli kechadir ushbu kechada kunduzlarida ham allohima innaka afuvun karimun tuhibbul tohibbul affi fafuayni duosini ko'paytirishingizni tavsiya qilardim ushbu duoning ma'nosi allohim sen af qiluvchilarning buyuksan sen af qilishni sevasan meni gunohlarimni meni af et ushbu duoni ko'paytirishingizni tavsiya qilardim alloh taolo qadr kechasini hammamizga topishlikni nasib etsin